Xalqimiz boshidan kechirayotgan bugungi sinovli kunlarda chegara bilmas virusning tarqalish xavfini kamaytirish borasida hukumat tomonidan fuqarolarimiz salomatligini asrash yo'lida bor imkoniyatlar ishga solinmoqda. Ushbu vaziyatda kimlardir o'z oilasidan uzoqda, bizning sog'lig'imizni o'ylab ishxonalarda tong ottirayotgan bo'lsa, yana kimlardir xavfli infeksiyaning tarqab ketishiga yo'l qo'ymaslik uchun tunu kun xizmatda. Siz va bizdan esa karantin vaqtida faqatgina uyda o'tirishgina talab etilmoqda. Bu borada shifokorlarimiz tomonidan odamlar salomatligini ko'zlab boshlangan challenge keyinchalik turli soha vakillari tomonidan ham davom ettirildi. Ammo ijtimoiy tarmoqlarda ushbu vaziyatni jiddiy qabul qilmasdan kulguga olib, ba'zi bir fotosuratlarni Photoshop yordamida o'zgartirib, turli maynavozchilik bilan yozilgan so'zlarni rasmga olib tarqatayotganlarga ham afsuski guvoh bo'lmoqdamiz. Jumladan 20 mart kuni soat 17:32 larda Facebook ijtimoiy tarmoqidagi 223 000 ga yaqin obunachilarga ega bo'lgan Voditeli Toshkentda guruhiga Toshkent shahrida yashovchi Behzod ismli fuqaro tomonidan joylashtirilgan post ushbu guruh foydalanuvchilarining keskin e'tirozlariga sabab bo'ldi. Fotosuratda biz siz uchun avtomobil chiqaryapmiz. Siz biz uchun uni sotib oling mazmunidagi yozuv internet foydalanuvchilarining g'azabga to'la sharhlar qoldirishiga sabab bo'lgan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi va Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan qisqa fursatda ushbu fotosuratni tarqatganlar shaxsiga aniqlik kiritildi. Hazilomiz bo'ldi, tuyuldi menga. O'sha odamlarga ham hazilomiz tariqasida qabul qiladi deb o'ylagan edim men. Telegram yulduzlar kanalidan olgan edim men bu bolani. Chiqargan odam o'zi javob berish kerak ekan, boshqa odam uni olib tarqatish kerak emas ekan. Olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari natijasida ushbu fotosuratdagi shaxs va uni suratga olgan fuqaro Farg'ona viloyatida istiqomat qiluvchi Uz Avto Motors aksiyadorlik jamiyati uchun ehtiyot qismlar ishlab chiqaruvchi Uz Sungwu qo'shma korxonasi mas'uliyati cheklangan jamiyat korxonasi ishchilari ekanligi ma'lum bo'ldi. Ishxonamizda rasmga tushdim, hazil tariqasida challenge'ga ответ qilaman deb yomon niyatda emas. O'zimizni gruppamizga qo'yganmi shu rasm, xalqimizni kechirim so'rayman. Sherigimni rasmga olgandim, men iltimosim bilan. Bu rasm keyinchalik ijtimoiy tarmoqlarda challenge bo'lib ketganini bilmadik. Bu shunday sinovli kunlarda biz bu qiyinchilikni albatta yaxshi bo'lmadi. Pushaymonman qiyinchilikdan. Hozirda ushbu fuqarolarning xatti-harakatlariga nisbatan ma'muriy javobgarlikka tortish choralari ko'rilmoqda. Butun dunyoni o'ylantirayotgan mana shunday bir vaziyatda har birimizdan belgilangan karantin qoidalariga rioya etib, o'zimiz va boshqalar salomatligi uchun mas'uliyatni his etish talab qilinmoqda. Shunday ekan, ijtimoiy tarmoqlar orqali har xil mazmundagi odamlar kayfiyatini buzadigan yoki bo'lmasa ularni sarosimaga soluvchi postlarni joylashtirishdan saqlaning. Shifokorlar tavsiyasiga amal qilib, uyda qoling va o'z salomatligingizni asrang.